Done it for yours. Давай, берешь кирек. Берешь кирек. Сосра. Сосра, сосра. Физро. Ko'pchilik buni spirtnoy deb o'yladi. Lekin juda foydali narsa, ko'pchilik ko'rmagan, eshitmagan bu Samarqandda tayyorlanadigan uzumni ko'm-ko'k dovchali paytida olib tayyorlanar ekan. Buni bitta ichib olasiz. 5-10 minutdan keyin oshni qayerga yedimikan deb hayron bo'lib o'tiraverasiz. Kilo guruch damlaymizmi? 40 kilo guruch. 40 kiloga necha kilo go'sht qo'shamiz? 40 kilo kasalka, keyin 1,5 kilo dumba. Keyin matalashkalar. Birga birdan ham ko'ra oshiqroq bo'lar ekanda. Shunday. Давай, берешь кирек. Берешь кирек. Сосра. Сосра, сосра. Физро. Thank you.
qorin. Baba. Samarqand zig'ir oshi 32 ming so'm. Full, ya'ni komplekt versiyasi bedana tuxum, qazi va uzum dolmalari bilan, ya'ni komplekti 42 ming so'm. Bu uzum sirkasi, ya'ni g'urob deylar ekan. Bu spirtnoy emas, adashtirmanglar. Lekin juda foydali narsa, ko'pchilik ko'rmagan, eshitmagan bu Samarqandda tayyorlanadigan uzumni ko'm-ko'k dovchali paytida olib tayyorlanar ekan. Ovqatni zo'r hazm qiladi. Davlenani, ya'ni qon bosimi kasalligi borlarga juda foydali, qon bosimini tushiradi. Saxr, ya'ni qand kasalligini ham juda zo'r normallashtirib berar ekan. Ishtahani ochib, ovqatni 5 minutda hazm qilib tashar ekan. Bitta ichsiz, oshni qayerga yeganingizni bilmay turaverasiz. Qani tatib ko'ramiz. Bismillahir rahmonir rahim. Nordon dovchani ham ta'mini beradi qanaqadir. Endi navbat oshga tatib ko'ramiz. Bismillahir rahmonir rahim. Sabzisi alohidaligi oshga sochni tam beryapti. Thank you.
Oz zor bo'lganidan bitta katta porsiyani tashlab yeb qo'ydim. Sabzilari, guruchlari, tuzi hammasi joyida. Rahmat.